Assalomu alaykum aziz va biz uchun qadrdon bo'lgan tomoshabinlar. Bugun barchaga ma'lum va mashhur Uyda yolg'iz filmi va uning aktyorlari bilan bog'liq 17 faktni sizlarga taqdim etamiz. Video boshlanmasdan like bosib biror joyga joylashib oling, chunki ushbu film bilan bog'liq barcha qiziqarli va g'aroyib voqea ma'lumotlarini hozir e'tiboringizga havola etamiz. Tayyor bo'lgan bo'lsangiz, biz boshladik. Yil noyabr oyida katta ekranlarda namoyish etilgan va shu ondayoq AQShda eng ko'p daromad olgan Uyda yolg'iz filmini suratga olish jarayonlarida qiziqarli va tarixda qoladigan sahnalar juda ham ko'p. Marvinning yuzidagi o'rgimchak filmda o'g'ri rolini ijro etgan Daniel Stern ijodiy jamoada haqiqiy legenda bo'lishiga sabab uning tarantul bilan olingan sahnasi hisoblanadi. Bu to'g'risida hozirgacha turli xil bahslar bo'lib kelmoqda. Ba'zi bir muxlislar bu tarantul aslida bo'lmagan, uning o'rniga oddiy rekvizit bo'lgan desa, ba'zilari esa tarantulni qo'rqitib yubormaslik uchun aktyor og'zini shunchaki ochib turgan, uning baqirgan ovozini esa montaj orqali berilgan deb aytishadi. 2015-yili aktyorning o'zi Facebook orqali barchasiga oydinlik kiritdi. Mendan hozirgi kungacha so'rashadi. Mening baqirganligim qanday suratga olingan? Men tarantulada qo'rqanmanmi? Barcha savollarga javobim ha. Aktyorning gaplariga qaraganda, ular qalbaki o'rgimchakni yasab qo'yishmoqchi bo'lishgan. Unga rekvizit va rostakasim o'rgimchakni ko'rsatishganda u farqiga bormagan. Lekin shunga qaramay, rejissyor rostakasim o'rgimchak bilan suratga olishni taklif qilgan. O'rgimchakning ismini esa unga Barry deb tanishtirishgan. Keyin nima bo'lganini aktyorning o'zi aytib beradi. Men avvaliga so'raganman, o'rgimchak maxsus tayyorgarlikdan o'tganmi deb. Ular esa biz u bilan 1-2 kun ishlaganmiz deyishdi. Shundan so'ng demak uning zaharlari olib tashlangan bo'lsa kerak deb so'radim. Ular esa agar uning zaharlari olib tashlansa, o'rgimchak o'lib qoladi deb aytishdi. Keyin esa zahar olib tashlanmasa men o'lishim mumkin deb o'rniga javob qaytardim. Siz faqat tez harakat qilmang deb aytishdi. Men baqirishim kerak edi-ku. Bundan bezovta bo'lmaydimi deb so'raganimda barida quloqlar yo'q deb javob berishdi. Men esa rostakasim o'rgimchak o'rniga rekvizitni shu darajada o'ynab beraman. Ular haqiqiy deb o'ylashadi deb taklif qildim. Rejissor esa rostakasim o'rgimchak bilan meni ko'rgandan so'ng rekvizit haqida unutishimni so'radi va fikrida qattiq turib oldi. Bu sahna faqatgina bitta dublda olingan. Barri yuzimdan qanday o'rmalaganini hozirgacha eslayman. Ba'zilar men baqirmaganimni aytishadi. Men esa 20-asr Fox studiyasidan so'ragan bo'lardim. Bu kadrlarni asl nusxasini taqdim etsin. Shunda men baqirdimmi yo ovozsiz harakatlandimmi? Ishonch hosil qilasiz. Filmda Kevin gangsterlar haqida kino ko'radi. Bu kino aslida yo'q. Ushbu epizodlar ataylab Uyda yolg'iz film uchun olingan. Filmda yana bir o'g'ri rolini ijro etgan Joe Pesci kriminal va gangster filmlarida suratga tushishi rejissyorga ortiqcha muammolarni tug'dirgan. Ya'ni Joe muntazam gangster rolida o'ynaganligi sabab avvalgi obrazdan chiqib keta olmaydi. Bu to'xtovsiz so'kinishlari bilan oilaviy komediyada suratga tushayotganini unutib qo'yadi. Shundan so'ng rejissyor so'kinganlik uchun jarimani o'ylab topgan va bu o'z natijasini bergan. Joe Pesci o'zining og'ir xarakteri bilan butunlay ijodiy jamoani haqorat qilgan. U ish vaqti juda erta boshlanishidan doim shikoyat qilib kelgan. Kunlardan bir kuni esa unga rejissyorning yordamchisi u golf o'ynayotgan vaqtda telefon qilib bezovta qilgan. Shuning uchun Joe u bilan hattoki mushlashgacha borgan. Shundan so'ng ish vaqti soat 9 da emas, 11 dan etib tayinlangan va bu filmning ko'p qismi kechki payt olingan.
Film komediyalarga boy va qiziqarli bo'lganligi sabab, uni suratga olish ishlari ham oson va qiziqarli bo'lgan deb o'ylashingiz mumkin. Lekin barchasi siz o'ylaganchalik oson bo'lmagan. Macaulay Culkin yosh bolakay bo'lganligi uchun qonun tomonlama 10 soat 22:00 dan so'ng suratga olish ishlarida qatnashishi taqiqlangan. Buning uchun kechki vaqt suratga olish ishlari rejissyorga anchagina bosh og'rig'i bo'lgan. Kevin bilan bog'liq sahnalarning barchasi 22:00 ga qadar suratga olingan. Kevinning hammomda yuziga ikki qo'lini qo'yib baqirgan joyi esingizdami? Aslida ssenariyda ushbu joyi yo'q edi. Uni yosh aktyorning o'zi o'ylab topgan. Videoroligimizni boshida aytib o'tgan aktyorimiz Daniel Sterna filmda suratga tushishdan bosh tortgani haqida bilarmidingiz? Bunga sabab 6 haftaga mo'ljallangan suratga olish ishlari 2 oyga cho'zilganligi ma'lum bo'ladi. Studiya esa unga qo'shimcha pul to'lashdan bosh tortgach, u sekingina proyektdan ketadi. Uning o'rniga boshqa Daniel ismli aktyorni rolga tayyorlashdi. Lekin u Gariga munosib partner bo'la olmagach, prodyuser Sternani qaytarishga ko'ndiradi. Kevinning akasi bas esingizdami? Uning yaxshi ko'rgan qizining surati-chi? Aslida bu suratda rejissyorning o'g'li tasvirlangan. Sababi rejissyor biror qizning rasmini qo'ysa, u kulgiga qolib ketmasligi uchun shunday qilgan. Marvelning oyog'iga kirgan mayda archa o'yinchoqlari, singan oynalar aslida konfet qog'ozlari va qotgan shakar parchalaridan yasalgan. Lekin shunga qaramay, aktyor har ehtimolga qarshi oyog'iga rezina paypoq kiyib oladi. Suratga olishning eng qiyin jarayoni aeroportdagi video syomkalari bo'lgan. U kadrdagi barcha odamlar kinostudiya tomonidan taklif etilgan aktyorlar. Aeroportni esa ular shu lavha uchun ijaraga olishgan. Siz hozir bu aktyorning oyog'ida hech narsa yo'q deb o'ylaysizmi? Yo'q, uning oyog'ida rezinali paypoq bor. Buning uchun kadrlarga yaxshilab qarasangiz bas. Filmda ikkinchi darajali rollarni o'zbekcha qilib aytganda tanish bilishlar ijro etgan. Masalan, bu Macaulay Culkinning ukasi Kieran Culkin. Uning otasi filmda chiqishini talab etgan. Rejissyorning ham qarindoshlarini unutmaydi. O'zining turmush o'rtog'i Monica Stewardessa rolida ko'ringan. Bojasi esa politsiya rolini ijro etgan. Undan tashqari, uning qaynonasi va jajji qizalog'i ham suratga tushgan. Kevin juda yosh bo'lganligi uchun unga xavfli truklarni bajarish taqiqlangan. Uning o'rniga esa undan kattaroq boshqa kaskadyorlarni topishga to'g'ri kelgan. Shuning uchun ayrim bir lavhalarda Kevin o'zidan o'zi katta bo'lib qolganini ko'rishingiz mumkin. Bu esa Kevin emas edi. Filmdagi qor sahnasi u aslida ataylab qo'lbola usulda ijodiy jamoat tomonidan yog'dirilgan. Bu kadrda aktyor haqiqiy mixni bosdi deb o'ylaysizmi? Yo'q, yo'q, bu rezinali mix. Film suratga olingan uy. Barchangiz bu uy haqida qiziqayotgan bo'lsangiz kerak. Bu bahaybat uy 1920-yilda qurilgan bo'lib, eng qizig'i uyning egalari film olinayotganda ham u yerda yashashgan. 2011-yilda bu uyni $2,500 ga sotishga urinishgan. Oxir-oqibat
2012 yil 1,5 milyon dollarga sotildi. Uyda esa podval, zinapoya va birinchi qavatning aksariyat joylari suratga olingan. İkinci qavatning oshxona va boshqa joylari esa shunchaki dekoratsiya bo'lgan. Keling, endi Uyda yolg'iz filmini bosh qahramoni bo'lgan Kevin rolini ijro etgan bola Makari Kalkin va uning bu rolga qanday qilib kelib qolgan haqida ma'lumot bersak. 1980-yil 26-avgustda AQShning Manhattan shahrida dunyoga kelgan Makari Kalkin eng birinchi bo'lib rejissyor va ssenarist Jon Hughesning Baiki Amaki filmida rol o'ynagan. Jon Hughesning har bir filmda hissasi katta. Uyda yolg'iz filmining g'oyasi ham unga Baiki Amaki filmining suratga olish maydonida kelgan. Aynan shu filmda Makari Kalkin o'zining birinchi tijoriy muvaffaqiyatli yutug'iga erishgan. O'zining bu roli uchun 8 yoshli bolakay 40 ming AQSh dollarini qo'lga kiritgan. Filmning epizodida u notanish ayol bilan eshikning pastki qismida gaplashayotgan payt rejissyor uyda yolg'iz qolib ketgan bolakay haqida film olishni o'ylab qoladi. Lekin bu filmga ajratilgan 18 million dollar rejissyorning talablari uchun mos emasdi va bunday mas'uliyatni tajribali rejissyor Chris Columbusga o'z qo'llari bilan topshiradi. O'zi esa g'oya muallifi va ssenarist sifatida qoladi. Rejissyor uchun Kevin rolini kim o'ynashi ortiqcha muammo tug'dirmagan, sababi u Kevin rolini aynan Makari Kalkinga qarab yaratgan. Lekin shunga qaramay casting uyushtirishga qaror qilishadi va bu castingga 100 ga yaqin bolalar ishtirok etadi. Ishtirokchilarning ichida birortasi ham Makari Kalkinchalik e'tiborini tortmagach, rol Kalkinning o'zida qoladi. Makari Kalkinning omadsizlik kunlarining boshlanishi. Afsuski, yosh aktyorning karyerasi qanchalik tez ko'tarilgan bo'lsa, shunchalik pastga quladi. Uning asosiy muvaffaqiyatsizligi sababi uning otasi bo'lgan. U yosh Kalkinga kelgan loyiha va takliflarni faqat moliyaviy tomoniga qarab qabul qilgan. Studiyalarga esa aqlga sig'maydigan shartlar qo'ygan. Juda qimmat gonorar. Kevinning ukalari ham suratga tushish kerak bo'lgan. Suratga olish ishlariga doimiy aralashib kelgan. Bularning barchasi boshqalarning Kalkinga bo'lgan qiziqishini yo'qotdi va bu unga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmadi. Buning ta'siridan uzoq vaqt chiqolmagan Makari Kalkin hayotda juda ham ko'p omadsizliklarga uchradi. Agar bu video 5000 like yig'sa, biz sizlarga Makari Kalkin hozirgi kunda nimalar bilan mashg'ul, u yana katta filmlarga qaytadimi kabi ko'plab savollarga nuqta qo'yuvchi yana bir videorolikni taqdim etamiz. Videoga like bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va kanalimizni kuzatishda davom eting. Kichik bir eslatma, obuna bo'lish bepul. Shu kabi qiziq videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.